Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugungi videomizda universal ustakalarimizda mana tom yopishgan ekan yaqinda shu haqida bo'ladi. Qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Video syomkamiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumanidan bo'lyapti. Mana ko'rib turibsizlar, ustakalarimiz universal, ya'ni tom yopuradi, shpir, profinastil, keyin patolog, ya'ni zo'rlarni ham qoqishuradi, eng zo'rlarni. Tunikofon, gipsokarton, dekorplast, plastlarni ham xohlagan fasonda, xohlagan shaklda qoqishib berishaveradi ekan. Undan tashqari ichki, tashqi remontlarni ham qilishaveradi, ya'ni travertin ishlari, ichkarida yevro remont, abu yopishtirish hammasini qilishaveradi ekan. Ya'ni vodiy bo'ylab ekan xizmatlari. Kelishib qolsalang, Toshkentlarga ham borishaveradi ekan, ya'ni kelishilgan narxlarda. Mana ko'rib turibsizlar, chiroyli chiqqan ekan, profinastildan qoqishgan ekan. Ustaga bu yerga nechchilik profinastil ishlatgansizlar? 0.45 Rossiya ishlatilgan. 0.45 Rossiya, ya'ni zo'ridan. Zo'ridan. Garantiyasi 20 yil bo'lsa kerak. 20 yil. 20 yil kreskasiga garantiya beriladi, adashmasam. Keyin bu yerda hozir razmeri jichcha nimaroq ekan, injiqroq uy ekan. Biz razmer desam bo'ladi. Biz razmer uy ekan. Chunki bizda proyekt yo'q, ligasi ham yo'q, ya'ni razmer aytib bergani. Xo'sh. Buni qanchadan olgansizlar? 72 mingdan olgan. 72 ming bir kvadratini. Metrigacha qimmatroq bo'ladi. 1 metrni 72 ming so'mdan qayerdan olgansizlar? Qo'qon Dang'aradan. Dang'aradan. Aslidan bas? Yo'q. Oybeklardan. Oybeklardan. Tushunarli. 72 ming so'mdan bir kvadratini. Keyin buni qanchadan qoqdilar bu yerga? 35 mingdan. 35 ming so'mdan, ya'ni o'nlashtirdilar-a? Injiq bo'lgani uchun bunaqa olti qirra, bunaqa it uya, tashqarilarda ham bor ekan it uyalar. 35 ming so'mdan-a? Bir kvadratda. Masalan, bu itiyolar alohida hisoblanadimi? Ya kvadratga? Xuddi o'sha kvadratda 35 ming so'mdan ketaveradi. Ha, tushunarli. Bey aka, nechi kvadrat ketdi taxminan endi? Masalan, razmerni bilmasak ham aytib qo'yaramiz. O'shi hamma yo'g'i bo'lib turib, aksessuarlari bilan jilib 480 kvadrat ketdi. 490 kvadrat, ya'ni aksessuarlari. Bu qor to'siqchilari, a? Kanyoklari. Kapalaklari, ha, hamma yo'q. Endi chiqish iloji yo'q ekan tepaga. Chiqib ko'rsatishdi. Tushunarli. Qancha summa bo'lgan jami, esingizda bormi? 35 million atrofida bo'lganda, 36 million, 35 million. Tunikani o'ziga. 35 million, 36 million atrofida tunika ketgan ekan. Usta haqsi. Usta haqsi. $16 million qoqishgan ekan ustakalarimiz. Ehe. Bu it uyani rosa chiqargan ekanda, bu turgan bitgan chiqimi bu. To'g'risini aytish kerakda. Mana bu tomonlarda ham turgan bitgani chiqim. Endi kimgadir ma'qul keladi, kimgadir nima deydi? Ma'qul kelmaydi. Ha, bu yerdan tomga chiqqan xo'ta. Bu tomonda ham bormi yo bu tomonda yo'qmi? Yo'q, bu tomonda. Tomon tekis, shu tomonni ham bir ko'rsatib qo'yaylik. Ustaga kim bundan tashqari o'sha tunikofon, gipsokarton, hamma ishlarni qilaverasizlar, shu qurilishga oid. Tushunarli, gipsokarton. Keyin ichki nima deydi, remont, yevro remont, abuya yopishtirish. Shunaqa ishlarda qilishaveradi ekan. Mana hurmatli obunachilar, ko'rib turibsizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumanidan bo'lyapti. Keyin masalan hozir ishlaring bormi yo masalan kimgadir aloqaga chiqsa, срочныйga yo kelishiladi. Kelishiladi. Zakazlaring bor hozir, a? Zakazlar bor. Hozircha bor endi. Masalan, 20 kundan keyin, 10 kundan keyin qo'llantirish mumkin, a? Bolalar bor, shunday qilib qilinaveradi. Ha, boshqa brigadangiz ham bor. Tushunarli. Brigadamiz bor, ko'proq emas, ikkiga ham bo'linib ketaveramiz. Ha. Xolos, ikkiga ham bo'linaveradi ekan. Men videochilarni ham bir ko'rsatib qo'yay, proyekt, a? Xo'sh, mening kirish, ya'ni koridor ekan bu yer. Dedi 2.5 ga nech metr chiqadi? 7 metr bormi? 2.5 ga 7 metr ekan. Tushunarli. Mana bu bunaqa nima deydi? Qirral erker deylar, erkerli uy ekan. Narigi tomonda yana bitta uy bor ekan. Xuddi mana shu tomondan. Endi razmerlarni to'g'risi bilmaymiz, hurmatli obunachilar. Bu deydi o'sha 4.5 ga 3.5 bo'lish kerak. 4 ga 3.5mi? Shunaqa bo'lsa kerak. Mana bu yerda ham yana bitta, bu kattaroq ekan. Anaqa dushi bor shekilli. U tomonda dushi bor. Bunaqa o'tmay qo'yrik to'g'risi. Mana shu uy ekan. Ya'ni bu nima deydi, korpus
Hoş bitta koridor, 3 ta xona, bitta dushi bilan. Ha, mana bu yermi? Bu bitta xonamiz shekilla bu. Bitta xona ekan. Ey qoyil. To'sillar tashlanibdi. Lagalar tashlanibdi. Polqa qilsa bo'ldi. Mana bu yer mehmonxona mi bu? Bu yer mehmonxona ekan. Tushunarli. 1 2 bo'lsa 5 koridor bilan 6 umumiy 7 xona bo'lyapti. Keyin mana bu uzun darvozaxona. Aha, tushunarli. Hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha yordam berdik. Xato va kamchiliklar bo'lsa, albatta uzr so'raymiz. Shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chaqiringizlar. Ko'cha tomondan ham ko'rsatib qo'yamiz. Buni devorlarga ham qoldirib olgan ekan-da, qildirish qilgansizlar ekan. Xohlasa patologini ham izlab qo'yasizlarmi? Xohlasa, nasib qilsa qo'yaman. Mana shu uy tashqaridan ham chiroyli ekan ko'rinishi.